Mazkur film O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Din ishlari bo'yicha qo'mitaning tavsiyasi bilan efirga uzatilmoqda. Yusuf Gökhan Atalay, Paydar Tufekçi oğlu. Rollerde Baran Akbulut, Mehmet Çepiç, Sedat Tosun, Mehmet Ali Tuncar, Asuman Çakır, Müge Uyar, Rüzgar Aksoy, Ufuk Aşar. Senaryo muallifleri Mehmet Bozdağ, İsa Yıldız. Prodüser Mehmet Bozdağ. Rejisör Kamil Aydın. Yunus Emro. İşk Safarı. Ushbu loyiha Ibrohim Xosning Tazkira-i Xos nomli risolasidagi Yunus Emro rivoyati hamda Mustafa Tachchining tarixiy asarlar tasnifi asosida tayyorlandi. Ketib qaytmagan bormi? Xush kelibsan, Yunus efendi. Xush kelibsan. Shoshma, shoshma. Qayerga ketasan? Endigina keldim-ku. Boshingiz omon bo'lsin, Yunus afandi. Alloh taolo inshaalloh boshqa balo ofat bermasin. Amin. Minbar chiqayerda? Ko'rmadingmi? Kech Ismoil bilan ketishdi-ku. Yo'q, Shavq usta bilan ketdi. Menimcha qaysidir qishloqning masjidiga minbar qurishmoqchi edilar. Unutma, uzr. Yo'q, ishlar tashqarida edi. Ularni tushirib ichkariga olib kirdingmi? Ha, tushirib tashib qo'ydim ustam. Qopqog'i ham ochiq qolgan ekan. Mahkamlab yopib qo'ydim. Juda yaxshi. Barakalloh. Assalomu alaykum jonlar. Va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuhu. Illahu. Hozim qayerda? Hujrasida shayxim. Xohlasangiz chaqirib kelamiz. Yaxshi. Chaqirib keling, zahmat chekib bu yerga kelsin-chi. Yog'larimiz keldimi, Ali Taygum? Keldi shayxim. Olib kirib joylashtirdik. Tegirmonga ham borib kelindimi? Ha, shunday shayxim. Unday bo'lsa, o'choqqa olovni yoq. Unli holva pishiraylik-da, og'zimizning mazasi joyiga kelsin. Xo'p bo'ladi shayxim. Shayxim, meni chaqirdingizmi? Yo'yanda suv tarqatishga chiqib ketganmi? Suv idishini tayyorlayotganida hali ketishga ulgurmadi shayxim. Yaxshi. Unda bozordagi ahillarga holva pishirdik deb xabar bersin. Bosh ustiga shayxim. Kel, xosimim, kel.
Kel go'yanda, kel. Ha, go'yanda keldingmi? Shayximiz bir ish buyurdilar. Oynali, qo'yib yubor uni. Tashqariga chiqib ketsin. Kasalmi, kanapanasi bormi? Najas qoni qo'limga tegdi. Tegma, o'z holiga qo'y ketsin. Qandaysan, sohib afandi? Og'rig'ing salgina bo'lsin, kamaydimi? Bu dunyo ana shunday. Sen uni ko'tarib yurasan. O esa sening qoningni ichadi. Jon ustida jon bo'lmasligini zarar kunandalar bilmaydi. Ammo ozgina bo'lsin, joning rohatlandi, ko'rdingmi? Qoningni so'rayotgan kanani bir amallab chiqarib oldik. To'g'ri, joningni ozgina og'ritdik, lekin sabr qilasan. Sen uchun vaqt topaman. Kanasi bor ekan. Bo'ynidan ichkariga kirib olgan ekan. Oynalib pirim bekorga uni bu yerga olib kelmagan. Qarab ko'ring, u bechora qanday dard chekyapti demoqchi bo'lgan oynalar. Lekin biz nima qildik? Jon uchun dard chekayotgan jonni u yoqdan bu yoqqa otdik. Jonning qiymatini faqat jondosh biladi deb bejiz aytilmagan. Pirdosh, Alloh taolo boshqa bunday balolar bermasin. Ko'rgan kechirganing shu bo'lsin. Sog' bo'l. Pirdosh. Jumlamizga ortda qolgan rost bo'lsin. Jumlamizga inshaalloh. Ortda qolgani rost bo'lsin. Bemorimiz sog'ayibdi, ming shukr. Siz sababli, kelefandi. Biz faqatgina dori berdik, jonim afandi. Shifo hamda malham sizning duolaringizdandir. Duo qilmaydigan kishi bormi, kelefandi? Bemorning shifo topishiga vasila tabiblardir. Bekorga tabiblar Azroilning vakilidir deyishmagan. Ancha paytdan buyon yotibdi. Darmonsiz qolgani aniq. Shuning uchun vujudiga quvvat beradigan dori tayyorladim. Har nut majuni. Pirdoshimiz oyoqda yura oladimi? Badani ancha kam quvvat bo'lib qolgan. Qo'ltig'iga kirib yurishiga yordamlashish kerak. Hamrohlik qilishda foyda bor, yo'qsa darmonsizligi uchun tez charchab qoladi. Qosimim hamrohlik qiladi. O,
Allah başka bala vermesin Yunus Efendi. O'ziga kelganida yonidamiding? Yo'q, yonida emasdim. Men ham oldiga borganimda ko'rdim. Falokatdan keyin otamni oldiga keltirishganida hech kim bir-biriga aytmadi-yu, lekin uni nafasini yel uchirsin. O'ziga keldi-ku, bu yog'iga ham chekmasak ham bo'ladi. Inshaalloh tez orada oyoqqa turadi. Ovqatlar sovdi. Borib ko'raylik-chi ahvoli qanday ekan. Oyog'ingni asta-asta bosasan. Bosganingda og'riqni his qilasan. Nariga oyog'ingni ham bos. Sekin-sekin, asta-asta. Boshida odam qo'rqadi. Xuddi birinchi bor odam tashlayotgandek. Go'yo oyog'i tagida chumolilar galasi bordek. Bosa olmaydi. Yoshki o'sha paytda bizga biror balo kelsa. Tavba astag'firulloh afandim. Kiyimlar tayyor, hozir olib kelaman. Qani yuringlar qizlar chiqamiz. Qancha vaqt o'tdi, kim biladi? 4 juma o'tdi, og'am. Albatta, bunda ham biror hikmat bor. Daf bo'lish kerak qandaydir musibat deylik. Yara chaqasidan hatto iz ham qolmabdi. Ming shukrlar bo'lsin. Faqatgina ko'zini ochmayotgandi. Endi ko'zini ham ochdi, alhamdulillah. Rahmat, Alloh ziyoda qilsin. Shifo bo'lsin ustam. Men barcha Hasan yo'qmi? Og'am, u ish bilan qishloqqa ketgan. Jonim qurbon bo'lsin, Robbimning ishlari shunday turli tuman. Kuchli aql egasiman deganlar aqlini yo'qotib, eranlarga ergashadilar. Birini boshqasining hayotiga hukm ettiradi. Keyin esa qatlga hukm qilingan u odamning qo'li bilan hukm qilganning jonini qutqartiradi. Yaxshimisan, Pirdosh? Oyog'ingni bosa olasanmi? Qo'lingdan ushlaymi, Yunus afandi? Siz zahmat chekmang, shayxim. Pirdoshimizning ahvoli ancha yaxshi. Bo'lmasa, menga endi ruxsat. Qizim singil bilan qolsa kerak-a? Biror kun sen ham bizda mehmon bo'lib qol. Bunga vaqt bo'lmayapti, jonim afandim. Hatto o'z yotog'imizda ham xotirjam yota olmaymiz. Zamon notinch. Har kecha yo biror xasta yo birorta jinoyat tufayli issiq to'shagimizdan turishga majbur bo'lamiz. Unda xayrli oqshom. Oyoq qo'llaring dard ko'rmasin. Jumlamizning afandim. Yunus afandi, yana bir bor ortda qolgan rost bo'lsin. Alloh taolo panohida asrasin. Thank you.
Hoş gelipsiz canlar. Hoş gördük şeyhim. Hoş gördük şeyhim. Başın aman bolsun Yunus Efendi. Yunus Efendi, ko'rgan kechirganing shu bo'lsin. Sal bo'lmasa bizni tashlab ketarding. Jon qarzimizni o'tamasimizdan qayerga ketmoqchisan? Orta qolgani rost bo'lsin. Boshing omon bo'lsin Yunus. Orta qolgani rost bo'lsin Yunusim. Ko'rgan kechirganing shu bo'lsin. Yunus Efendi, orta qolgani rost bo'lsin. Alloh taolo panohida asrasin. Amin. Qani, unda namozga jonlar. Namoz o'qiy olasanmi, pirdosh? Agar o'qiy olmasang, unda xohlasang, qazo qilib o'qishing mumkin. O'qiyman desang, o'tirib o'qisang ham bo'ladi. Unda juda yaxshi. Tahoratxona chap tarafda, unutdingmi, pirdosh? Selamu aleyküm ve rahmetullah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Allahümme entes selam ve minkes selam. Tebarakte ya zel celali vel ikram. Aleyküm
ala rasulina salavat. Azon New Media studiyasida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Gulbahor Abdulloh. Filmga aktyorlardan Behzod Muhammad Karimov, Muhammadjon Xo'jayev, Elbek Mirzohidov, Dildora Rustamova ovoz berishdi. Rejissyor Elbek Mirzohidov. Ovoz rejissyori Sardor Qoriyev. Rejissyor assistenti Husan Samigov. Muharrir Gulbahor Abdulloh.